Assalomu alaykum futbol muxlislari. Bugun sizlar bilan futbol olamidagi eng so'nggi yangiliklar bilan tanishib chiqamiz. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling va ushbu videoga kanalimiz rivoji uchun like bosishni unutmang. Angliya ommaviy axborot vositalarida Manchester City'ni 2016-yildan beri boshqarib kelayotgan Josep Gvardiola joriy mavsum oxirida klubni tark etishi mumkinligi haqida ma'lumotlar avj olmoqda. Gvardiola oxirgi bir yil ichida tarkibni yangilashga, yuqori o'rinlar va nufuzli sovrinlar uchun kurasha oladigan jamoa shakllantirishga erishdi. 10 yil davomida murabbiy sifatida Manchester City bilan birga klublar miqyosidagi barcha nufuzli musobaqalarda g'olib chiqdi. Endi ispaniyalik mutaxassis amaldagi shartnomasi 2027-yilning yozigacha tuzilganiga qaramay, kelasi yoz muhitni o'zgartirilishi mumkinligi haqida ko'p gapirilmoqda. Shaharliklar anchadan beri Josep Gvardiolaning ishini muvaffaqiyatli davom ettira oladigan o'rinbosar qidirmoqda. The Times nashrining yozishicha, Gvardiola o'zi yangi bosh murabbiy tanlashda klubga yordam berishini aytgan. Biroq bu borada yakuniy qarorni direktorlar kengashi chiqaradi. Manbaning ta'kidlashicha, klub rahbariyati va ichki muhitda Vincent Kompany nomzodiga alohida qiziqish bildirmoqda. Ilgari Gvardiolaga yordamchilik qilgan belgiyalik mutaxassis ayni paytda Bundesliga grandi Bavariyani muvaffaqiyatli boshqaryapti. Kompany futbolchilik davrida Manchester City'ga sardorlik qilgan va klubda juda katta ta'sir kuchiga ham ega. Biroq Bavariya yaqinda bu murabbiyning shartnomasini 2029-yilning 30-iyungacha uzaytirib qo'ydi. Klub mutasaddilari hozir Marsel bilan Fransiya chempionatida PSG hegemonligiga chek qo'yishga urinayotgan Roberto De Zerbining faoliyatini va natijalarini sinchkovlik bilan kuzatib boryapti. Shaharliklar klubida bu mutaxassisning ham tarafdorlari ko'pchilikni tashkil etadi. 3-chi nomzod sifatida Bournemouthning amaldagi bosh murabbiyi Andoni Iraola ko'rsatilgan. Josep Gvardiola O'zbekiston milliy terma jamoasi markaziy himoyachisi Abduqodir Husanovni Angliya Premyer Ligasiga olib kelgan mutaxassis hisoblanadi. Ispaniyalik murabbiy qo'l ostida 21 yoshli futbolchimiz katta o'sishga erishmoqda. Abduqodir Fransiyaning Lens klubidan Manchesterga ko'chib o'tgandan beri barcha turnirlarda jami 16 ta uchrashuvda qatnashib, himoyadagi vazifalarni uddalashdan tashqari o'z hisobiga bitta gol ham yozdirib qo'ygan. Qatarda davom etayotgan 17 yoshgacha bo'lgan futbolchilar o'rtasidagi jahon chempionati qizg'in pallaga kirdi. Guruh bosqichidan muvaffaqiyatli o'tgan terma jamoalar 1-16 final uchrashuvidagi raqibini bilib oldi. J guruhida Irlandiya, Paragvay va Panama terma jamoalari bilan raqobatlashgan yosh futbolchilarimiz 6 ochko bilan ikkinchi o'rinni olib, play-off bosqichiga chiqdi. Islom Ismoilov shogirdlari Paragvayni 2-1 va Panamani 6-1 hisobida mag'lubiyatga uchratdi. O'zbekiston o'smirlar 17 terma jamoasi play-offning birinchi uchrashuvini Yevropa vakili C guruhida ikkinchi o'rinni egallagan Xorvatiya futbolchilari bilan raqobatlashadigan bo'ldi. Ayni paytda ekspertlar terma jamoalarning play-offdagi imkoniyatlarini tahlil qilib, o'z fikr-mulohazalari bilan o'rtoqlashmoqda. Xususan, rossiyalik jurnalist Aleksandr Trotsky O'zbekiston o'smirlar 17 terma jamoasi va xorvatiyaliklarning imkoniyatlariga baho berdi. O'zbekiston terma jamoasi 1-16 finalda xorvatiyaliklar bilan o'ynaydigan bo'ldi. Yaxshi jamoa 7 ochko bilan o'z guruhida ikkinchi o'rinni egalladi. Oldinga faqat to'plar nisbatiga ko'ra faqat Senegalni o'tkazib yubordi. Top o'yinchilar yo'q. Transfermarkt portalida 3 nafar futbolchisi ko'rsatilgan, deb yozdi Aleksandr Trotsky o'zining ijtimoiy tarmoqdagi sahifasida. Eslatib o'tamiz, O'zbekiston o'smirlar 17 terma jamoasi Osiyo chempionatining amaldagi g'olibi hisoblanadi. Islom Ismoilov shogirdlari shu yilning bahorida Saudiya Arabistonida o'tkazilgan Osiyo kubogida muvaffaqiyatli ishtirok etib, Jahon chempionati yo'llanmasini qo'lga kiritgan. O'sha Osiyo kubogining finalida o'zbek yigitlari finalda 2 ta o'yinchi kam qolganiga qaramay, Saudiya Arabistoni terma jamoasini 2-0 hisobida mag'lubiyatga uchratib, sensatsion g'alabaga erishgandi. O'zbekiston o'smirlar terma jamoasi Xorvatiya bilan o'yinda jarohatdan tashqari hech qaysi futbolchimiz bu o'yinda o'tkazib yubormaydi. Lekin ayrim futbolchilarimiz bo'lajak to'qnashuvda sariq kartochka bilan jazolansa, keyingi bellashuvda jamoamizga yordam bera olmasligi mumkin. Ular
Muhammadali Musaxonov, Muhammad Hakimov, Sadriddin Hasanov, Rasulbek Aliyev, Azizbek Abdumo'minov, Jamshidbek Rustamov, Miraziz Abdukarimov, Muhammad Habibullayev va Abdumalik Anvarov. Mazkur 9 ta futbolchimiz Xorvatiyaga qarshi o'yinda ehtiyot bo'lib harakat qilishlari talab etiladi. Bilasiz, guruh bosqichining 3-turida hamyurtlarimiz Panamaga qarshi maydonga tushdi va 6-1 hisobida g'alaba qozondi. Ushbu to'qnashuvni esa Amirxon Murodov sariq kartochkalari ko'payib ketganligi sabab o'tkazib yuborishga majbur bo'ldi. Xorvatiya o'smirlar terma jamoasi bosh murabbiyi Marijan Budimir O'smirlar 17 jahon chempionati 1-16 final doirasida O'zbekistonga qarshi o'yin oldida o'z fikr-mulohazalarini bildirdi. Avvalambor shogirdlarimni musobaqaning play-off bosqichiga yo'l olgani bilan tabriklayman. Guruhdagi oxirgi o'yinni to'laqonli nazorat qildik. G'alaba qozonishdan tashqari imkon qadar ko'proq gol urishga intildik. Senegal natijasini bilganimizdan keyin esa bor kuchimiz bilan yana bir gol urishga harakat qildik. Ammo afsuski bunga erisha olmadik. Senegal Birlashgan Arab Amirliklariga qarshi fantastik o'yin ko'rsatib 5 ta gol urdi va to'plar farqi hisobiga guruhda birinchi o'rinni egalladi. Biroq bu hech narsani o'zgartirmaydi. Guruh bosqichida 3 ta ajoyib o'yin o'tkazdik. Endi esa ijobiy ruhda oldinga qarab harakatlanamiz. Play-off bosqichida uzoqqa borish uchun har bir o'yinga g'alaba qozonish kerak. Intizom va ajoyib yigitlar jambiljam ekan, hech qanday raqibdan qo'rqmaymiz, dedi 45 yoshli mutaxassis. Eslatib o'tamiz. O'zbekiston va Xorvatiya o'rtasidagi bellashuv 15 noyabr kuni Toshkent vaqti bilan soat 20:45 da boshlanadi. Barselona Bavariya hujumchisi Harry Kane'ni o'z safiga qo'shib olish haqida o'ylamoqda. Kataloniyaliklar Bavariya hujumchisi 2026-yilning yozida shartnomasi tugaydigan Robert Lewandowskining ideal o'rinbosari deb hisoblamoqda. Ta'kidlanishicha, Barselona Kane'ning 57 million funt, 64,5 million yevrodan ko'proq miqdordagi tovon pulini faollashtirishga tayyor. 32 yoshli hujumchi joriy mavsumda o'tkazilgan 17 ta o'yinda 23 ta gol va 3 ta golli uzatmani amalga oshirdi. Manchester City hujumchisi Erling Haaland Yevropaning top 5 ligasida eng tez yuguruvchi futbolchilar qatoriga kirdi. Transferrom va Gradient Sports'ning qo'shma tadqiqotiga ko'ra, u bir o'yinda soatiga 34,5 km tezlikka erishgan. Ro'yxatda birinchi o'rinda Ispaniyaning Rayo Vallecano klubi himoyachisi Andre Raciu 34,7 km/soat natija bilan egalladi.